Kim bu? Kim bu, buka? Bo'lay, mikrofonni keyin ochaman. Kim bu? Bilaman deydi. Qani? Assalomu alaykum, Zura. Va alaykum assalom. Qalishim. Bo, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Iltimos bilan chaqiryaptim sizni. O, Bunaqa срочно 50 000 so'm kerak bo'lib qoldi. Berib tura olasizmi? 2-3 kunda qilib beraman. 50 000 so'm? Да. Kartagami yo naqd kerakmi? Yo'q, kartaga. Kartangizni yozib yuboring личка mga. Bo'ldi, hozir. Mana shu unaqa hozir tashlab bera olasizmi? Yo'q, unaqa iloji bo'lsa. Hozir 50 mingcha bor lekin, xohlasangiz ertaga oylik tushadi, ko'proq tashlab bera olaman lekin Yo'q. ertaga desiz. Rahmat, 50 000 so'm kerak faqat. 50 000 so'm. Bo'ldi. Да. Hozir, a? Hozir yozyapman. Bor. Aytib turing, anaqa bilan qo'lingiz o'zingiz aytib turing, o'qib turing. Ikkinchi telefon. 56 14 56 14 68 12 53 23 46 64. Aha. Kim deb chiqadi? Ismi, familiya? Mirzayeva S. Mirzayeva S. S Mirzayeva deb chiqdi, ha, to'g'ri. Ketdi, ketdi ana. Bo'ldi, tushdi.